Assalomu alaykum. Va alaykum Behzod, qalaysiz? Zor, Bodirga sizni Nyu-Yorkda ko'rib turganimdan xursandman. Men ham sizni ko'rib turganimdan xursandman. Bu favqulodda olingan podkast hisoblanadi. O'shanga agar sal texnik jihatdan shovqin bo'lsa, uzr so'raymiz oldindan. Favqulodda o'tganimizni ham o'tganimizga ham muhim sabablari mavjud. O'sha sabablari nima? Nima uchun biz Nyu-Yorkda hozir olayotganimiz haqida bir aytib bersangiz. Eslatma sifatida bugun 19-sentyabr Nyu-York shahridamiz va asosiy Nyu-York yig'ilgan sababi Birlashgan Millatlar tashkilotini bosh assambleyasi navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tmoqda va bundan tashqari Markaziy Osiyo C5+1 formatdagi uchrashuvlarda qatnashish uchun davlatimiz rahbari tashrif buyurganlar va bundan tashqari dasturlarida bizga, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydigan vatandoshlar bilan ko'rishish va suhbatlashishga vaqt ajratgan ekanlar, shunga bizni taklif qilishdi va biz mamnun bo'lib Nyu-Yorkda yig'ildik va shu kecha tashrif davomida ko'rishdik, gaplashdik, taassurotlar ko'p. Shu to'g'risida biz favqulodda podkast qilyapmiz. Birinchi Uiz Edberi, men azini kontekst uchun tushuntiraman. Yig'ilganlarning orasida siz va davlat rahbari orasida suhbat uzoqroq bo'ldi va jonliroq bo'ldi va esda qolarliroq bo'ldi. Shuning uchun o'zingiz tomonidan bizga aytib bering, nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi? Odam o'zini chetdan ko'rish qiyin-da, o'sha suhbat uzoqroq bo'ldi. Os har xil hisob-kitoblarni eshitdim. Kimdir aytdi 50% bo'ldi, kimdir 40%, kimdir 60% deb gapirishdi. Rostdan uzoqroq bo'ldi. Men uchrashuvdan oldin albatta aytilgandan keyin nutq tayyorlash bilan mashg'ul bo'ldim va shu tayyorlayotganda ko'rdimki, nutqim juda ham uzun ekan. Siz bilan ham suhbatlashdik, sizga o'sha nutqimni aytdim, siz yaxshi dedingiz, lekin ancha uzoq nutqga o'xshayapti. Qanchalik gapirish imkoniyat bo'ladimi yo'qmi degan narsani ham gaplashdik va tavakkal qilib xolos bordik. Anaqa bo'lgan, ahamiyat bergan bo'lsangiz, uchrashuvni boshida hamma bilan prezident so'rashdilar. O'sha so'rashganlarida meni oldimga kelib ham so'rashdilarda va aytdilarki, men sizni kuzataman, men sizni o'qiyman va ko'rganimdan xursandman dedilar. Ya'ni men uchun bu surpriz bo'ldi va приятный удивлён dedi. Ya'ni bilmasdim prezident meni yuzimni shaxsan tanishini va faoliyatim haqida xabardor ekanlarini bilish ekanliklarini bilish men uchun bir yangilik bo'ldi. Keyin qisqa ma'ruzadan keyin bir nechta vatandoshlarimiz o'z fikrlarini, mulohazalarini o'rtoqlashdi va shu jumladan menga ham so'z berildi. Endi men iqtisodchi bo'lganim uchun albatta iqtisodiyot haqida gapirishimga majbur bo'ldim. Meni asosiy o'ylantiradigan masala, sizni ham bu haqida yana ko'p gaplashamiz, podkastda ham, kanalda ham, boshqa chiqishlarda ham, bu O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishi va farovonligi. O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishi ko'p boshqa ijtimoiy, boshqa muammolarni yechishni birinchi yo'llardan, birinchi qadamlaridan. Shuning uchun albatta men iqtisodiy rivojlanish haqida gapirishim kerak edi va shu haqida gapirdim. Nutqimni boshlaganimda aytdimki, O'zbekiston 91-yilda masalan $654 kishi boshiga o'rtacha daromad bilamida, hozir 2200. Ya'ni shu 30 yildan sal oshiqroq muddatda qanday iqtisodiy rivojlanishga erishdik va boshqa mamlakatlar muvaffaqiyatliroq iqtisodiy rivojlanish qila olgan mamlakatlar tarixi haqida gaplashdik, jumladan Xitoy, Vyetnam yoki Polsha qanchalik tez o'sishlari haqida va shu o'sishning qanday sabablari va qanday yo'nalishlari bor va o'sha ma'lumotlar gapirilgandan keyin men 5ta bir yo'nalishni O'zbekistonda qilinayotgan va chuqurroq islohot qilinadigan 5ta soha haqida prezidentga aytdim. Birinchisi bu huquqiy muhit, bu o'yin qoidalari, bu hammaga adolatli va shaffof bo'lgan sud tizimi, huquq muhofaza tizimi. Bu eng muhim narsa O'zbekiston iqtisodiy rivojlanishi uchun. Ikkinchi masala bo'ldiki, O'zbekiston dunyo bozoriga kirish uchun, dunyodagi ishlab chiqarish zanjirlarining bir qismi bo'lish uchun erkin savdoga ega bo'lish kerak. Bu degani shu jumladan Jahon savdo tashkilotiga a'zolik
azob bo'lishimiz kerak. Bu degani savdoga bo'lgan byurokratik yoki nobyurokratik to'siqlar olinishi kerak va shundagina bu erkin savdo O'zbekistonda resurslarni to'g'ri taqsimlashga olib keladigan bir mo'jizaviy qurolligi haqida aytdim. 3-chi punkt bo'lib 3-chi nuqta anaqa haqida bo'ldi. Hozir kapital. Kapitalni erkin kelishi va ketishi va kapitalni mavjud bo'lishi, chunki O'zbekistonning korxonalar o'sishi qiyin, chunki kapital qimmat va olish qiyin. Shuni ta'minlash uchun korxonalarimiz katta bo'lish uchun va o'z kengayish uchun korxonalar kengayish uchun pul imkoniyatlari mavjud bo'lishi uchun kapital olib kelishimiz kerak. Endi qabul qilib aytganda bu ham endi qani huquqiy muhitga borib taqaladi, boshqa joylari ham bor. Shu haqida aytdim. 3-chi punkt, 4-chi punkt infratuzilma. Infratuzilma, ya'ni bu suv, svet, gaz kabi odamlarning, aholining hayotini yaxshilovchi, shu bilan birga ishlab chiqarish uchun nihoyatda kerak bo'lgan infratuzilma barqaror bo'lishini ta'minlash kerak. Bu uchun esa xususiylashtirish jarayonlari kerak, chunki investitsiya kiritish kerak. O'sha investitsiya kiritilgandan keyin narxlar to'g'ri bozor orqali belgilangandan keyin tejamkorlik ham bo'ladi, uni to'g'ri asrab avaylashadi resurslarni, o'shalar barqaror to'g'ri taqsimlanadi infratuzilma resurslari va energetika shu marda. Va 5-chisi bu ilm fanga davlat tomonidan investitsiya qilish. Prezident o'zlari ham raqamlarni aytdilar, masalan bizda o'sha ilm fanga yalpi ichki mahsulot 1%dan kami ishlatiladi deb aytdilar. Masalan boshqa rivojlangan yoki qachon rivojlanayotgan mamlakatlar ham bundan ko'p raqamlar ishlatgan. Xuddi shu xullas shu 5-ta punktni gapirdim. Hozir qisqa qilib aytaman, o'zi suhbat sal uzoqroq bo'ldi. Prezident har bir punkti bilan alohida-alohida o'z fikrlarini bildirdilar. Mulohaza bo'ldi, muloqot bo'ldi, murakkab masalalar haqida ham mendan so'radilar. Qaysi punktlarda progress ko'proq, qaysi punktlarda progress kamroqligini ayting dedilar. Keyin o'sha iqtisodiy o'sishga bo'lgan va masalan hozir mavjud bo'lgan yoki bor to'siqlar haqida aytildi. O'sish sur'ati qanday bo'lishi haqida gaplashdik va juda ham chuqur va bafurja fikr almashdik. Menimcha shuni uchun ham ko'pchilik uzoq tuyulgan bo'lishi mumkin bizni mulohazamiz. Bir ikkita e'tibor tortadigan narsalar, ahamiyat bergan bo'lsangiz, gapirish boshlaganda raqamlar kelganda prezident turib o'rnlaridan turib tinglashni boshladilar, yaqinlar oldimga kelib yaqinlashib va keyin yana e'tiborli tomoni, masalan raqamlar aytildi, nutq uzun, o'sha eslab qolib raqamlarga qaytib, o'sish sur'atlari, foizi, temp o'sish haqida diskussiyalar bo'ldi. Ya'ni prezident bilan gaplashganingizda shu har bir aytilgan gapni izchil qabul qilib, chuqur qabul qilib va nima desam ekan, qandaydir ilmiy seminarga o'xshab bir muloqot qildik. Menga shu narsa qattiq optimizm bag'ishladi, qattiq ilhom berdi. Keyin esa men aytdimki, men shu olim odamman, menga o'xshagan hamkasblarim bor. Shulardan biri Botir Qobilov, shu do'stlarimiz bilan O'zbekistonga qo'ldan kelgancha ekspertizani maslahat sifatidami boshqa ham berishga tayyormiz. Chunki bizda vatan bitta va shu vatanimizga xizmat qilish bizga ham sharaf, ham qanaqadir ma'noda majburiyat deb aytdim. Keyin prezident siz oldingizga keldilar va qolganini o'zingiz aytib bering. O'sha xronologiya bo'yicha aytganingizdan keyin o'sha yoningizda diqqat bilan tinglab turganlarida o'sha mikrofonni menga berib, hamkasbim, ham muallifim biz tadqiqotni birga qilamiz va do'stim va podkast qo'shim deganingizda menga mundoq o'girdilar, shu bolaman dedilar. Siz xuddi aytganingizda turib, ya'ni oldimga kelib suhbatlashdik. Yana suhbat ikki tomonlama bo'ldi. Ya'ni o'zimni boshqa tanishtirdim, kimligimni aytdim va diqqat bilan tingladilar va ichindagi dardini aytdilar. Ya'ni siz boshqa aytganlarida hammaga qaratib va sizga qaratib ham aytdilar. Bilaman, sizlar ko'pchiligingiz xohlasanglar ham, xohlamasanglar ham hamma narsani ayta olmaysizlar, qog'ozga o'rab aytasizlar. Bilaman deb o'zlari ham angladilar, lekin dardilarni bemalol aytinglar deb bizaga qanaqadir positive reinforcement, ya'ni berib qo'ydilar. Ya'ni aytganimizdan keyin aytdilarki, eshitib bilaman, bundan ham ko'p gapinglar bor, o'zi aytinglar. O'zi bafurja gaplashadigan gaplarimiz ko'p, lekin yana bir e'tiborga molik tarafi, suhbat ancha uzoq bo'ldi. Ya'ni kunda oxirida belgilangandi, ya'ni bizgacha rasmiy uchrashuvlarda bo'lganlar tabiiyki va bizga ajratilgan vaqt
odatdan ko'ra birinchi barobar ko'p vaqt bizga ayamadilar. Bu xursand bo'lgan tarafi, gaplashayotganimizda ham siz o'sha nutqingizda ko'rganimda hamma narsa biz podkastimizdan gaplashganmiz va chiqishlarda ham birinchi bor takrorlangan. Masalan, kapital muhimligi nutq boshida o'zlari ma'ruza qilganlarda sizda bo'lsa bir qancha nutq qismlarida o'zlari aytib o'tdilar. Masalan, kapital bizga muhim. Shuning uchun AQShga kelishimizdan asosiy maqsadlardan va xulosalardan biri bizga investitsiya olib kelish. Investitsiya olib kelish, kapital kerak va ikkinchisi shu esimda qolgan narsalardan va o'zim ichimda o'tkazgan narsa bu, masalan, rivojlanishimiz taraqqiyot davomida masalan paxtaga katta e'tibor berilganligi va bizani boyligimiz nahotki paxta bo'lib qoladi deb aytdilar va yo bizani boyligimiz paxta emas, odamlar, ya'ni mehnat kuchi va ishchilar, ya'ni o'zbekistonliklar O'zbekiston mamlakatini eng muhim boyligi deb qayta aytdilar va shu narsalar to'g'risida gaplashayotganda men masalan o'zim tarafdan ham albatta vatan bizda bitta, qayerda ishlashimiz, o'qishimizdan qat'iy nazar chet elga masalan shunaqa gap borku, brain drain, ya'ni ingliz tilida aqlli miyalarni qurishi, agar tarjima qiladigan bo'lsak, uchishka mazgov deydi. Uchishka mazgov. Mamlakatdan aqlli yoki hunarmand malakali kadrlarni o'qishga, yashashga, ishlashga vaqtincha ketishi. Vaqtinchami, umrbodmi? Umrbod. Endi buni asoratlarini ko'pincha salbiy olishadi, ya'ni o'sha mamlakatga chiqib ketayotgan mamlakatda odamlar qolmaydi, bu mamlakat kim rivojlantiradi degan. Mana shu joyga kelganda men shu narsani ko'tardimki, yo'q, bu muammo emas, chunki chap tarafimda, o'ng tarafimda o'sha el yurti stipendiyasi g'oliblari o'tirgandi va ularni ko'pligini ko'rib men esimga tushdi. Men yoshligimda ham magistratura va doktoranturaga harakat qilayotganimda ko'proq barriyerlar bor edi. Masalan, valyutani konvertatsiyasi yo'q edi. Masalan, vizada to'lashim uchun ikkinchi kursdan almashtirishga majbur bo'lardim yoki xorijiy to'lov tizimlari ishlamasdi yoki elementar test markazlari bo'lmasdi. Va shularni eslab menda qiyroq bo'lgan, bular havas qilmayman deb aytdim va ichimdan maqsad chet elda o'zbekistonliklar soni ko'paysa, o'qimishli malakali o'zbekistonliklar soni ko'paysa, bu albatta O'zbekiston mamlakatining o'ziga ham foydasi tegadi. Va shu joyda qaradilar-da aytdilar, to'ppa-to'g'ri dedilar i 100% qo'shilaman dedilar i aytdilarki, mana mana shu narsa trivial emas. Masalan, iqtisodchilarni o'zingiz ham bilasiz, gaplashganmiz. Tadqiqotlarni ham bir xillari teskarisi yoki iqtisodchilar aytadiki, yo'q, uchishka mazgov har doim salbiy oqibatlar olib kelishi mumkin deyishadi. Ular aytdilarki, bildilar, mana shu narsani qayta takrorladilarki, to'ppa-to'g'ri sizlar O'zbekistondan tashqarida ishlayapsizlar, o'qiyapsizlar, men bilaman dedilar. Sizlardan faxrlanamiz dedilar. Va ya'ni sizlarni foydali O'zbekistonga bu yerda bo'lsalar ham juda katta tegadi va balki O'zbekistonda bo'lganlardan ham ko'proq yordam berishingiz mumkin degandek qildi. Albatta, masalan, biz ilm odamimiz, bizning tajribamiz yoki malakamizdan kelib chiqqan holda siz taklif qildingiz va men ham qo'shildim. O'zimizning ekspertizamiz, o'zi shu paytgacha biz vaqtimizni podkastlar, OAVlarda yoki bloglarda chiqish davom sabablari ham biz O'zbekistonga rivojlanishiga xayrxoh insonlar emasmiz, chin dildan xohlaymiz va o'sha aytayotganda ham men endi plan yo'q, suhbat jonli bo'lgani uchun joyida o'ylab gapirdim. Masalan, ertalab ham turganimda, masalan, birinchi kunimni boshlaydigan narsa O'zbekistonda yangiliklarni o'qish, ya'ni O'zbekistonda kech payt bo'ladi. Siz ham kuningizni shunaqa boshlaysiz, ya'ni biz kunimizni boshlayotganda O'zbekistonda ba'zida ko'ngil xira qiladigan, ba'zida xursand qiladigan yangilik ko'rsak, kunimizni o'sha belgilaydi. Aytdimki, ya'ni nima demoqchiman? Bitta oyog'imiz O'zbekistonda har doim, befarq emasmiz va shuning uchun bizani malaka kerak bo'lsa va shu narsalar ba'zi iqtisodiy rivojlanishimizga hissa qo'sha olishimizga foydamiz tegsa, albatta biz rozimiz deb aytdingiz, men shunga qo'shildim i yana qaytaraman, suhbat jonli bo'ldi, seminardagi yonimda turib gaplashyotdilar, qanaqadir men ham xuddi biz o'zimizning tadqiqotlarimizdan tadqiqot qilsak kimdir savol beradi, yo bu to'xta bunaqa to'g'rilaydi, to'g'rilaydi, keyin oldi berdi, fikr bildiradi va qanaqadir sog'lom interaktiv munozara ochiq va ochiq. Ya'ni masalan murakkab masalalarni ham masalan o'sha inson kapitalini chiqib ketish kabi masalalarda
anaqa yaxshi bir chuqur chuqur muloqot qildik. Xuddi podkastga o'xshab men eshitdim, ya'ni ular fikr bildirsan, fikr bildirdingiz. Keyin siz aytishki, anaqa haqida ham aytdingiz, aytib bersangiz bo'ladi. O'zbeklar bozor iqtisodiyotiga, demokratiyaga tayyor emasmiz degan gaplar deyshadi. Unaqa emas deysiz. Men og'zimdan chiqqan narsa shu, demokratiya tayyor emas yoki bozor iqtisodiyotiga tayyor emas deb urqach qilishgan nima xab bo'lamandim, chunki bu noto'g'ri narsa. O'zbekistonliklar barcha insonlar kabi, shu amerikalik sizitgan polshalik yoki vietnamliklar kabi oddiy farovonlik, iqtisodiy baxt, tinchlik, totuvlik va xavfsizlik, erkinlik. Erkinlik, o'z mulklariga bo'lgan huquqi, daxlsizlik kabi fundamental narsalarni xohlashadi. Oddiy yo'ldan o'tayotganda ehtiyot bo'lish, xavfsizlik va hokazo. Ya'ni bundan aytish sabab rag'batlar tizimini to'g'ri yaratish bizga muhimroq. Ya'ni insonlarga o'zlari ham aytdilar, masalan, bizning eng katta boyligimiz odamlar. Odamlarga rag'batlar tizimini shunday yaratishimiz kerakki, o'zi boy seminar kabi formatda, seminarda masalan fikrlar turli xil fikrlar bor. Teskari, to'g'ri va mana shu fikrlar almashinuv jarayonida qanaqadir konsensusga kelib qolinadi. Va shu konsensuslar iqtisodiy masalan bozor narx haqida hozir siz aytib bersangiz bo'ladi. Narxlarni muhimligini o'zlari ham aytdilar va mana shu narxlar orqali ham ko'p muammolarni biz bartaraf etishimiz mumkin. Masalan, energetika, energetika ham aytdilar, masalan, narxlarni bozorlardagi narxlamasak, investitsiyalar kirmaydi va bu narsani isloq qilish qiyin bo'ladi. Ya'ni instinkt narsalarida ana bug'doyni bozor narxlarga o'tkazishimiz va u narsa bizga qanaqa yaxshilik olib kelgani, hatto Jahon banki tomonidan e'tirof etilgani haqida ham gap ketdi. Xalqaro valyuta jamg'armasi haqida ham, ya'ni ular ham o'sha energetik reforma qilish haqida gapirishdi va shu bilan birga O'zbekiston qilgan islohotlar bozorga yaqinligi haqida e'tirof etildi. Shu menga ham anaqa ta'sir qilgan narsasi nima deydi? Masalan, siz fikr bildirganingizda ham anaqa nima deydi? Guiding questions, ya'ni sizdan so'rab turdilar-ku, bir xil payt bu nima ma'noda aytasiz deb, ya'ni siz fikringizni bilish uchun to'g'ri, ya'ni aniqlashtirish uchun. Aniqlashtirish savollarini ko'p berdilar. Tabiiyki, men hayajonlandim. Masalan, men ham hayajonlandim shekilli, hayajonlandim. Bilmadim, bilingan bo'lsa kerak. Bilinda biroz, lekin men menimcha ko'proq hayajonlandim va to'g'ri siz aytganingiz, ya'ni o'z seminarda ham gaplashilayotganda bizani asosiy, ya'ni bir xil narsalar haqida gaplashyapmizmi yo'qmi deb aniqlashtirish savollari. Kaba tekshirib olish, g'alati aniqlashtirib olish uchun, oydinlashtirish uchun masalani. Chunki shu narsa bo'ldi, keyin bu degani yana bir anaqa menga ta'sir qilgan narsa juda ham diqqatli tinglovchi ekanlar prezident. Juda ham diqqatli, diqqat bilan meni tingladilar. Prezident boy aytganingizga nutqim nihoyatda uzun edi. Juda ko'p moving parts edi, juda ham ko'p nyuanslari mavjud edi nutqda. Shunga qaramasdan nutqni hech qaysi bir abzatsini nima deydi, muhokama qilmasdan qolmadi-da. Ya'ni o'sha yalpi ichki mahsulot raqamlari bo'ladimi, ana 5 ta punkt bo'ladimi, rivojlanish asoratlari, oqibatlari, sabablari kabi narsalar diqqatli, diqqatni eshitdilar. Nihoyatda diqqatdan shu darajadagi, ya'ni uzun nutq bo'lishiga qaramasdan har bir abzats haqida chuqur gaplashdik va menga ta'sir qilgan narsasi inson sifatida nihoyatda ochiq va samimiyliklari. Ya'ni men ko'p eshitgandim, lekin endi bir ko'z-ko'zga tushib mana shunaqa yaqindan, ya'ni oldimga kelib gaplashdilar, ko'rdingiz. Bir qanaqa samimiylik, anaqa ikkovimiz ham bir narsani xohlashimiz sezilib turdi. Ya'ni men ham iqtisodiy rivojlanish va farovonlikni haqida o'ylayman va kuyinaman va prezident ham aytgandek, men ham bu masala har kuni anaqamda, ajendamda, ya'ni kun tartibimda deyaptilar. Ya'ni bu haqida men kun tun o'ylayman dedilar. Ya'ni ikkalamiz ham qanaqadir maqsadlarimiz bir xilligi, hamohangligi nuqtai nazardan juda ham samimiy suhbat bo'ldi va shunga davom etdi. Ya'ni butun uchrashuv davomida menga shu narsa ta'sir qildi. Diqqatli tinglovchi ekanlar va o'sha yalpi ichki mahsul yozganlarida o'shanga qaytib keldilar va
Ha, mana qada dediz deb o'shani takrorlab aytdilar. Ya'ni, ya'ni 5-6 minutdan keyin qaytib, ya'ni qaytib kelib, mana qada deying, bunaqa deying deb aytdilar va bizdan oldingi gapirgan vatandoshlarni ham sinchkovlik bilan eshitdilar va ularga o'sha amaliy ko'rsatmalar berdilar va o'sha bizani asosiy take away dedi, ya'ni biz asosiy o'sha olib keladigan narsamiz xulosalardan biri. Xulosalardan biri aytdikki, biz ilm fan odamimiz, siz mana keyin kelayotgan yilda New York universitetida professorlik lavozimida ishlashni boshlaysiz. Men ham doktorlik dasturimni Xudo xohlasa tugatayapman va keyingi yil va men ham professor bo'lishim, yetakchi universitetlarda professor bo'lish nasib etadi deb umid qilaman. Ya'ni biz doktorlik vatrakiga, vatrakan hozir qiyin paytlari anaqada. Menga duo qilsanglar, rahmat. Chunki siz o'tgan yil xuddi shunaqa paytdingiz, men shunga odam yuragi va anaqa professor ish topish juda qiyin, mashaqqatli, shunga vatrakan tinglovchilar duo qilinglar, hozir qiyin bir anaqada. Mana shu joyda rahmat kattakon, duo qilsanglar, hozir aniq esing tushib qoldi. Prezident keyin oxirida rasmga tushdik, ketayotganda yuz ko'zi ko'z tushdi, ya'ni qo'l ber ko'rishganlarida to'xtadilar. Mani oldim keldilarda, bergisi be dirjisizlar, o'zing ehtiyot qil. O'sha anaqani ham bilaladi, ya'ni ilm fan odamiga olsammas, Interpol aloqoma. Ya'ni shu paytda yana aytdilarki, shu sandagi sirdagi O'zbekistonlik borligini men faxrlanaman, bilib qo'ylaringki. Sizda o'g'lon qizlarimiz bor deb men faxrlandim. Mana shu ko'zi ko'z tushganda to'xta pauza bo'ldi. Mana shunda o'zi once a lifetime opportunity, ya'ni hayotda bir marta bo'ladigan narsa. Deyarli bir marta bo'ladigan narsa, hammaga ham nasib etavergan narsa, o'sha erishish katta sharaf bo'ldi. Yana bitta narsa, anaqa o'sha interaksiya bo'tgandan ozgina oldin ijtimoiy tarmoqda yoki internetda ko'rdik, rasm bor. Siz prezident turibdi va telefon. O'sha rasmni kontekstini bizga tushuntirib bering. Siz ko'rdingiz oldinda edingiz. Men sizni shuning yoningizda turgandim, men hamma narsa ko'rdim. Hozirdan oldin Islomiyami nimadan gap boshlanadi, lekin o'sha paytda gap qanaqa bo'ldiki, men aytdim, men qizim bor dedim. Qizim sizni taklif qildi bizning shaharga, men desinga Wisconsinga dedim. Lekin bilaman, bandsiz. Shunga siz bilan hozir ko'rishdim. Qizimga ham aytdim, keta olmadim. Shu gapi bor, shunaqa taklif qilganini aytib qo'yaman sizga. Yana bitta joyi aniq, yana bitta joyi menimcha esdan chiqdi. Ya'ni shu qizimga nima deb qo'yay dedingiz. Men o'sha yoningizda turib eshitib turganimda aytdilarki, shu qizingizga boringda aytingda, dadang bilan men faxrlanaman. Deb aytdilar sizga. Shunaqa. Mana shu narsani men yoningizda turib eshitdim. O'sha haqiqatda juda personal bo'ldi-da, ya'ni juda yaqinlik bilan. Yaqinlik bilan samimiy bo'lib aytdilar, shu joyi esda qolarli narsa. Ha, keyin anaqani, Why Nations Fell kitobini o'qiganlar menga. Ha. Anaqa bo'ldi, ta'sirli bo'ldi, ya'ni o'qiganman dedilar. Sani kitobing dedilar, ya'ni men tarjima qilib muharrirlik qilgan kitobni o'qiganman o'zbekchada dedilar. Bu ham bir katta anaqa bo'ldi menga, ta'sir qiladigan bir jihat bo'ldi. O'sha katta bestseller o'qinglar, mana prezident ham o'qiyotganlar, sizlar ham o'qinglar, anaqa behazil bir necha ikki marta aytdilar. Ya'ni o'rtacha o'sha kitob muharrirlik qilganman deganda bilaman o'qiyman dedilar, keyin nutq davomisi bilan gaplashgandan keyin yana qaytib kelib turib, o'sha kitobingda o'qiganman, o'sha kitobda o'qiganman, o'sha kitob o'qiganman deb aytdilar. Shu ham meni anaqa qildi, nima deb ta'sirlantirdi desa ham bo'ladi, ilhomlantirdi bir tomondan. Ya'ni qani masalan tarjima qilasan, anaqa qilasiz, O'zbekiston Respublikasi prezidenti o'qiydi u tarjimani-da, hozir o'ylab xatolari o'zi o'qib kim muharrir bo'lgan ekan. O'shanga ham ha, juda ta'sirli uchrashuv bo'ldi manimcha. Tarixiy, ta'sirli va anaqa siz kuzatuvchi bo'lsangiz, anu 50% degan hozir afsona yuribdi, kimdir har xil foizlar gapiryapti. Bilmayman, o'sha uchrashuv necha foizi men bilan muloqot qildilar. Menga kam tuyuldi, endi sizlarga ko'p tuyuldi. Ko'p tuyuldi, albatta. O'zi hozir ba'zilar podkastda ham chiqadi, anaqa Behzod ko'p gapiradi, lekin haqiqatdan ham anaqa uzun bo'lganining sababligi, chunki anaqa kontekst bor, ya'ni kontent bor, nima to'g'risida gaplashishga. И esda qolar narsalardan biri, ko'p narsa ekspromt bo'ldi, ya'ni suhbat davomida Ha, ya'ni boshqa savollar ham berildi, ya'ni ha.
suhbat davomida masalan fikrlar paydo bo'ldi. Ya'ni oldindan men o'ylamagan narsalarni aytdim ham. Ya'ni Botga ketayotganda masalan Bostonda yashayman, Bostondan ketayotganda poyezdda o'ylab keldim, ya'ni bu yerga kelishdan buni oqibatida nima olib o'zimdan qaytib olib ketaman, qanday taassurotlar bilan ketaman deganda, albatta hamma kutilmalardan ko'ra ancha yaxshi bo'ldi. Menimcha sizda ham shunaqa. Ya'ni dardimni aytib olishga imkoniyat bo'ldi. Masalan, podkast qilishimizda ham mana biz terapiya deymiz boshida ko'p narsalar yozish yoki o'zbek tilida gapirish anaqalardan biri dardimizni qanaqa aytib olish. Masalan, menda shaxsan shunaqa. Shunaqa albatta. Aytib olsam odam qiynaladi. Bo'lmasa ichimda yutib yursam qiynalaman. Kecha misol berdim, masalan, poyezdga ketayotganimizda biz ikkalamizni chaqirishganda bitta vazirlik, Moliya vazirligida Zoom orqali muloqot qildik. Zoom orqalida bizga qo'shilinglar deb iltimos qilishganda, afsuski bizni qo'shila olmadik, chunki biz aynan o'sha yo'lda siz samolyotda, men poyezdda ketyapman, men shuni prezidentga aytdim. Ya'ni va o'sha xonada o'sha ijro hokimiyatining vakillari bor edi. Aytdimki, ya'ni bizni masalan shu ekspertizada deydi yoki bizni beradigan maslahatlarga qandaydir talab bor va biz buni juda xursand bo'lib, sharafli qabul qilib kelayotgan edik va bundan ham kattaroq darajada qilishga tayyormiz dedim va o'zlari ham aytdilar, masalan, Zoom deyishimiz sabab o'zlari birinchi Zoom dedilar. Masalan, bular Zoom orqali ham ko'risha oladi. O'z jamoalariga qarab bular bu yerda yashaydi, ishlaydi, o'qiydi. Sizga boy gapdi, ya'ni bu yerda yurgan ularni foydasi ko'proq, o'shaning uchun ularni ishlatlaring, fikrlarini ololaring. Ha, aytmoqchi, ana xulosada mana shu gapirganimizga prezident menga topshiriq berdilar. Aytdilarki, shu qaysidir muddat ichida menga taklif kirit, qanaqadir platforma yaratilaki, men va Botir aka yana boshqa vatandoshlar, tanishlar, mutaxassislar o'sha hukumatda qilinayotgan islohotlarni qanaqadir islohotlarga hissa qo'shib, qanaqadir takliflar berib, o'z fikrimizni beradigan bir platforma qilaylik deb aytdilar. Shu haqida men hozir o'ylayapman, ya'ni menga ozgina vaqt berilgan, shu vaqt ichida o'ylab bir taklif xat bilan prezidentga chiqishim nima buyurdilar kecha. Shuni ham gaplashamiz yana. O'sha buyurganlarida shuni aytdilarki, ya'ni sizlar bu yerda bo'lib turib ham bizga yordam bera olasizlar va shunaqa qilishga rozi bo'lsanglar yaxshi bo'lardi dedilar. Biz men aytdim, katta sharaf, buyuk sharaf bo'lardi menga masalan maslahat berish yoki o'zimni ekspertizam bilan o'z vatanimni iqtisodiy rivojlanishi, erkinligi va farovonligi hissi qo'shish katta bir sharaf dedim va shuni ham anaqa nima deydi, ya'ni qanaqadir xursand bo'lib qabul qildilar. Mani yozishimiz kerak endi. Ha, yozish endi yozishimiz kerak. Endi yozishimiz kerak. Yozishimiz kerak, shu xat yozishim kerak, o'sha bir vaqt belgilangan vaqt muddat berildi menga. Shuni yozib xat bilan chiqaman, shu platformani qanday yasash, qanday tuzish bo'yicha agar kimdirda izohlar bo'lsa, albatta bo'lishinglar, qanday platforma bo'lishi haqida. Xullas shu, juda ham ta'sirli uchrashuv bo'ldi, menimcha Botir aka. I tarixiy kun bo'ldi desa ham bo'ladi, ta'sirli, ya'ni taassurotlar katta. Biz hozir ko'p narsani hazm qilishga ulgurmadik, masalan, hozir poyezdda kechagina kechqurun bo'lgan narsa, hozir mana bugun anaqa kunduz yozyapmiz. 16 soat oldin bo'lgan narsani hozir favqulodda yosh to'g'ri keldi. Ya'ni issig'ida aytib olinglar. O'zi podkastga mavzularimiz bor edi. Ha, podkastga bir ikkita mavzularimiz bor edi. Botir aka prezident bilan fikr almashtirdi. O'sha inson kapitali chiqib ketish haqida gapni prezident bilan gaplashdilar. Ya'ni balki keyingi o'sha inson kapitali haqida gaplashganimizda shuni ham yana bir kapital, masalan, kapital haqida biz oldingi ikkita epizodimiz bor edi. I yana bitta narsa e'tiborga molik tarafi bo'ldi. O'sha prezident uchrashuvidan oldin va keyin biz ko'p insonlar bilan gaplashdik. Ko'rishganimizda ham aytishdik, sizlar podkastinglarni ko'ramiz. Eng muhimi, albatta, suv to'g'risida oxirgisi siz ham televideniyada, menimcha, lavha shu suv epizodimiz asosida suhbat ma'ruza qildingiz va video murojaat qildingiz va undan oldin 2 yil, 3 yil oldin masalan, tarif siyosati yoki energetika inqirozi yoki oliy ta'lim haqida masalan, ular loyihasida 4 yil oldin chiqqan. 4 yil oldin, 3 yil oldin men esimda ham yo'q. Uqu haqida qayta-qayta yaqinda eshitdi deyishdi ba'zilar. O'tgan hafta eshitdik, men masalani deb menga ham anaqa bo'ldi. Kutmadim shunchalik podkastimizdan eshitishligisini, shunchalik diqqat bilan eshitishligisini va ko'p odamga o'zimizni tanishtirsam
kerak bo'lmadi. Ko'pchilik eshitamiz sizni yoki tinglaymiz yoki o'qiymiz deb aytishdi. Ano Babran qana turam mehnatni qanaqadir ham kichkina narsadan ham foyda tegsa odam baribir ha bekor yemas ekan. Deysiz-da, shunaqa bo'ldi. Product, ya'ni oxirgi kimdir qanaqa azgina bo'lsa ham nimadir fikrini o'zgarishiga yoki yangi fikr olishiga sababchi bo'lib qolsa ham katta bir anaqa bo'lar ekan odamga. Umid bag'ishlaydi, optimizm bag'ishlaydi, yana podkast davom ettirishgan. Mas'uliyat ham qaysi ma'noda sifatli. Shunaqa, motivatsiya ham anaqa ham. Siz yaxshi ko'rgan so'z motivatsiya albatta. No, albatta biz xursandmiz, ya'ni biz davom ettirishga o'sha kuch bag'ishlaydi. Menimcha shu, adashmasam, yoki yana nimadir qolib ketmadimi? Yo, menimcha shu, ya'ni uzoq uchrashuv bo'ldi, ya'ni hozir o'tirib yana gaplashsak bo'ladi, lekin asosiy anaqalar bilan hozir issiqda bo'lishni olmoqchimiz, New Yorkda olamiz buni, ya'ni uyga borib Zoomda olmoqchi bo'ldik, keyin o'yladik, issiqda olib qo'ya qolaylik dedik. Bu anaqa nima deydi, bir nechta urinishni oldik, texnik sabablar qiyin bo'ldi, lekin o'ylaymanki yoqadi sizlarga. Fikringlarni bildiringlar, yozinglar, podkastni tinglanglar, ulashinglar albatta. Ulashinglar ham bizga sharaf rostdan ham shunaqa baxt berganiga Xudo, ya'ni vatanimizga ham hissa qo'shish, ilmiy ish bilan ham shug'ullanish katta bir baxt, shu bilan birga mas'uliyat. Shu uchun men juda minnatdorman o'zim hayotimdan ham va shunaqa bir imkoniyat bo'lganiga, davlat rahbari bilan ko'rish imkoniyati. Bu ham hayotda bo'lgan narsa, shunga ha juda ham qiziq bo'ldi, ta'sirlandim. Botir aka, sizni ko'rib ham yana bir bor aniq sizni ko'rishgan bir yaxshi sabab bo'ldi podkast yozishga ham. Shunga gapirmang, ya'ni deyarli o'sha joyda podkast yozib yuborishimiz ham biroz. Agar videosini bersa, shunday qilib qo'yib yuborsak ham bo'ladi. Ha, qo'rsak ham bo'ladi. Balki bo'lib qolar. Bo'lib qolar. Lekin men ham siz bilan vaqt o'tkazganimdan albatta xursandman. Offline albatta ko'p maza qildik. Umid qilamanki, keyingi podkastlarimizda o'sha o'zimizning mavzularga qaytamiz, lekin bugungi suhbat davomida ba'zi narsalar haqida ma'lumot berishga qaytishga majburmiz, chunki juda katta bir tadbir bo'ldi. Bir qisqa podkast ishlab aytib berishgan, lekin tinglaganingizcha rahmat, katta rahmat bo'lsin. Sog'lomsiz, qo'sham sizni ko'zingizga. Ko'zingizga kech qolmang. Albatta. Rahmat qilaman.